endi mayli g'arib bo'lsin, mayli Uyg'urlar bo'lsin, bu Xitoyninki psixikini tegitakdan tushunmaydi. Nurg'un hozirgacha bo'lgan tajribalardanmi Xitoyning iqtisodi yaxshilansa, uningki ziyolilar to'pi jiqaysa, ya chatga chiqib o'qiganlar jiqaysa, o'ngishilib qoldi deydigan bir umid bor. Bu umid hozir yo'q edi. Lekin ashuning o'xshash Uyg'urlarmi Xitoy bilan uzun mezgil birga yashab turib, bu Xitoylarning psixikasini asli mohiyatini tushunmaydi. Siz bu tarafdan Xitoyni qanday tushunish kerak, qanday o'rganish kerak? Bu to'g'riliq bir so'zlar biz. Xitoy millati madaniyat jihatdan chirik deb qarayman men. Buningda har qanday yerda dalalayman Xitoylarmi degan. Masalan, men Xitoylar bilanmi tushgan vaqtida ziyolilar bilan yozuvchilari va danglat shular bilan birga o'tirganda men savol so'rab o'zim javob berdim. Masalan, dunyoda har qanday bir millatning klassik adabiyotlari bo'ladi. Bu asarlarda nima yozdi? Masalan, Injilda qanday yaratilgan dunyoning, Tavratdami shu, Allohningki qanday insonlarga talab qo'ygan, hammasininki asos prinsipi yomon ish qilma, o'g'irlik qilma, qotillik qilma, yaxshi ish qil, insonlik qil, bir-biringga qarindoshlik yetkaz deydi. Men bilgan, men o'qigan, kitobni jiq o'qiyman. Bu har qanday bir millatninki klassik asarlarda hammasida odamning yaxshi bo'l deydi. Hokimiyatni yaxshi tut deydi. Xitoyning klassik adabiyoti 4 kitob bor. Suv bo'yida, G'arbga sayohat, 3 podshohlik haqi, Qizilra vaqti kuchish. Suv bo'yida biz eng yaxshi biladiganimiz televiziya. Nima deyiladi deganda, ashuningdagi qahramon maylilik bo'lsin, so'ngjang bo'lsin, qaysi bo'lsin, açığı kelse düşmanını tutup, yürügünü tirik tatip çıkıp yürügünü yeydi. Adam yeydi. Adam güçünü yeydi. Ya ki mantıydı. 3 padişahlık hakkı degen bu kitapta mesela bir tipik misali var. Liu Bei keçip bir dehanның uyuga tushib qoldi bir sarada. Nayti Namrat dehan, ertesini qarasa göç mantılarını açıqıptı bunun aldığa. Bu rast bo'lgan ishga texnikada tarix aq ko'rinish yoki bu hikoya emas. Shuning bilan Liu Bei buningdan voy bu qarsam sening uying Namrat turatding bu deganda menga bunda hashamat tamoqlarni chiqibsa degandan keyin olilari siz degan xon avlodi, xon bo'lmoqchi kishi hech qanday nimamni topolmay xotinimni bo'g'izlab shuning go'shini chiqdim deydi. Odam yeydi. Uningdan keyin g'arbga sayohat Jiqadam onunla ayırge belki ben mi burun dikkat kılmapman ki? Başına yak nime dese tansının gücünü yiyimiz deydi. Yeyiş ulan yelenmezlikinin ki arışlıdaki köreş. Yana adam yiyimiz deydi. Kızılra vakti küçüğüş. Nime degende onun da yemeydi ama adamını yep öldürdü. Ruhi cihetten öldürdü. Ben bunu demek ki nime degende eğer bir milletin klasik edebiyatıda qahramonlik, nayti sadoqatlikni adam yeyish, o'zining xotinini bo'g'izlab boshqa odamga berish bilan ta'sirlangan bo'lsa, bu millatning madaniyati chirik. Kesib etish kerak. Bu madaniyatni tanqid qilish kerak, uni o'zgartirish kerak. Endi mening yig'inchoqlab aytmoqchi o'g'lim nima degan vaqtida Xitoy Chin sulolasi, yana milodidan burungi Çin sulalisidan başlap, Çin Şuhuang degandan başlap, hozirgacha Xitoyning tuzumida hech qanday o'zgarish yo'q. Jiqlar deydi, Xitoy madaniyati mukammal saqlangan deydi. Madaniyat emas, istobitligi, diktatorligi, adam yeydigan bu tuzum bu o'zgarmadi. Mayli 2000 yil tarix olsun, mayli 3000 yil tarix olsun. Nima uchun o'zgarmadi? Chen Shixuang ziyolilarni apirib ko'm kitoblarini ko'yda degan vaqtida Xitoyning kitobida, adabiyotida, klassik adabiyotida Fen Shu Kengru degan so'z bor. Bu shuningdan kelgan. Kitobni ko'ydirish, ziyolilarni tirik o'ldirish. Bu yaqin hozirgacha bizning Uyg'urning ziyolilarini hammani turmaga soladi. Kitob ko'ydadimi? Ko'ydiryapti, yig'yapti. Xitoyninki o'zini qilganmi? 50-yillardan ta hozirgacha masalan advokatlarni so'layapti, kitoblarni cheklayapti. O'zgardimi? O'zgarmadi.
milodidan burundan ta bugungacha hech qanday o'zgarmadi. O'xshash shu hokimiyat. Bunda bir hokimiyatning tarixini bilsa, bu hokimiyatga qanday umid kutadi? Shuningga Xitoy pardozlaydi. Bizningki odamlarimiz, Uyg'urlarimiz, ziyolilarimiz bu tarafini yana degandek tushunganini men azroq kamligini his qildim. Shuningga Xitoyni biz bunda tushunsak, Xitoyda qonun bormi? Jiq odamlar qonun bor deydi. Xitoyda qonun yo'q. Chunki qonun degan hukm Xitoydan kelmagan, sirtdan kelgan. Qonunning nimaligini xalqig'imi tushundirmagan. Qonun degan nima deganda, qonun degan siz bilan men hammamiz o'rtaq ko'ngil bo'ladigan, sizning manfaatingizni qo'g'daydigan, mening manfaatimni qo'g'daydigan qoida. Biz tang kelishgan, barobar kelishgan narsani uningki o qonun bo'ladi. Podshoninki o'zining taxtisini qo'g'dash uchun tushagan u buyruq bo'ladi. U tushagan buyruq podshoning taxtisini qo'g'daydi, sizning manfaatingizni qo'g'damaydi. Shuningga Xitoyda madaniyalashdi, qonun bir millatda qonun bilan idora qilinmagan millat o yerda adolat bo'lmaydi. Madaniyatmi mavjud bo'lolmaydi. Adolat bo'lmagan yerda erkin tafakkur bo'lmaydi. Erkin tafakkur bo'lmagan yerda madaniyat bo'lmaydi. Madaniyat bo'lmadi, u yerda o'zgarish bo'lmaydi. Nima uchun o'zini uyiga mo'ktirib qo'ygan dehqonning xotinining go'shini bersa, yeydi u podsho. Nima uchun Tangsingninki go'shini yemoqchi ular? Manda savollarni so'rgan vaqtimizda Xitoyning madaniyatining cherikligini, tarixida o'zgarib boqmaganligini, hozirgacha ya'ni shu pet qolganligini buni tushuna olamiz. İçi bir xil, teshi bir xil buni birga yashab boqqanlarimiz bildi. Lekin g'arbliklarniki hozir Xitoyni tushungandek qilgan taqdirdami, ularniki yana psixikasini bilib ketilishi qancha notayin. Anadaki Uyg'urlarmi Xitoyning shunday to'xtamay o'zgarib turadigan siyosatiga doim oldinib ketadi. Masalan, hozirgi berib kelishlarni Xitoyga bir tarafdan ishonganligi ham shuni umid qilganligi, ya'ni bundan keyingi Xitoyning siyosatining bo'shaydiganligiga ishongandek bir xilaqmi. Ham Xitoyni zot qanday tushunishimiz kerak biz. Ama bular deydi Xitoy 5000 yıllık tarihi var. Hem de 5000 yıllık tarihine Xitoyning egizi bilan 5000 yıllık medeniyet tarihi vardır. Deydi. Bu medeni bir cemiyet bunu qilmaydi. Medeni cemiyet degan irqi qirg'inchilik ilib olmaydi. Medeni cemiyet degan bunda vahshiy, bunda zalim bo'lmaydi deb tushundi boshda. Ama ahirida mushunda xil misollar berdi. Mush misollarni ko'rib to'xtab turib, bu mashunda bir zalim geldi, ko'rish başladı. Ama sen Xitoycha bilan o'qiydigan bo'lsang, u vaqtida Xitoy boshqa bir millat. Shuningga men darsimdami shu o'quvchilarga anlatgan vaqtimdami, Xitoyni tonish uchun hamda nurg'un gaplarni qilish to'g'ri keldi. Ularga shu 3 podshoning qissasini tavsiya qildim. 3 podsho qissasida Xitoyning arzu qilgan isil odamlar, Xitoyda o'tgan eski odamlar, Xitoyda o'tgan zolim odamlar, Xitoyda o'tgan aldamchi qazoblar, Xitoyning o'tgan hilgarkarlar, Xitoyning o'tgan isil lider, yomon lider, eski lider, yaxshi ayol, eski ayol, yaxshi bola, hammasining figuri bor. Shuningga biz qiziqarli sebepten onu okuyumuz, körümüz yoki nima çarpma filmde. Ama o analitik bir göz qarashida qaraydigan bo'lsam, nurg'un narsalar chiqadi. Misolga, Liu Bei sağ tarafdan bisib kelgan chaqda qancha qochdi bular. Qochgan vaqtida xotinini qutqizolmadi, bolasini qutqizolmadi. Boshda qochdi. Generalima qochdi. Keyin qochib chiqqandan keyin qarasa, Liu Bei'nin yani o'zining podshoning nima balası yok, xotini yok. Voy bu bo'lmabdi deb Chamshan Jozlong deydigan birisi var, qahramonning birisi. O yugurib berib, sovsollarning beslogan yerini yeyib kirib, orduga kirib, armiyaga. Şöyle uyiga berib qarsa, o ayol quduq
tashlab o'zini o'ltiryapti, bola tepe nimedeki, quduqning yenideki. Şununla kichik bola. O bebekni aldı, balını aldı, qo'yniga saldı, undan qutqizib keldi. Bu nayda cho'ng bir ataqli qahramonlar romanda. Zırh kiydi ekanlar, oq rangli. O kelgicha qon bo'lib ketgan ekan, qizilga aylangan. Şunun qo'ynidan balını chiqarib, voy podshohim, o balını aram qutqizib keldim, o bizningki yangimiz quduqqa o'zini tashlab o'ldiryapti o'zini. Vay qanda degan gap. Bu balını deb menimki eng isil generalimni tas qoldirmoqchi o'limga tutib bergan. Bu ashulaga bedbaxt bala bu. Bu sen ölmesen benim generalim yani seni qutqizaman deb ölmesin deb balını yerga tashlayman deb qiliq qildi. Normalde biz eğer de bir narsa ölsün desek, tutkan yerdili yer vururuz. Bu ölsün bu goyla asman atıdı. Etrafta generallar köp, nimeler. Asman alsam qutquz oldu şu. Değil ki. Yani bu yerde nurgun, yani Xitay'ın birinci qadam tunuşu muşahide. Xitay'ın bu kitabını birinci qadamda tunuş bu ama chet elliklar uchun birinchi qadamdagi Xitoylar muloyim Xitoylar. Ko'zi bundoq chekik deydi ama yumuq. Bu nima degan bundoq kelib turgan bir Xitoyda. Xitoyni yaxshi ko'rdi, tarixchilar en boshda. Uningga aralashib ko'rib, undan keyin bir nuqta keldi. Voy bu Xitoylar ilgari. Çünkü bununla dost olsam qattiq dost bo'lamaydi ekan. O'rtada bir perde var, aramızda echib turdi, mesafe var. Ya shunchalik yaxshilik qilsam, o mesafe to'sib turdi meni debchi. Yani Qumuzning bir so'zi var. Sen xalqlarga askilik qilma, ama xalq seni senga askilik qilishdan tadbir al dedi. Yani shu, yani hamma damni tehdit ko'rdi. Shuningla xalqlar ikkinchi bosqichga kelganda ilgarilik bir Xitoyga deb unga jiraqlashdi. Ama Xitoyning bu yergacha Xitoyningki bir xarakterini to'lgan bo'ldi, ama Xitoy buning bilan to'lmaydi. Yana bir qadam bor Xitoyning tunishi uchun. Ama bu pek qiyin bir tunish. Çünkü Xitoyning tarixiy, madaniyati, felsefasi, kültürü, psikologiyaga bağlangan karakterler, bunu bilish lazım. Bunu bilib olgandan keyin Xitoyni yaxshi biladeksin. Chet elliklarninki shu 19-20 asrning 5-gacha chet elliklarning Xitoy haqida bunday bir ko'z qarash bor. Bek tirishchan xalqlar. Bizim aslında bozma yani tırışıp işine kıldı. Ama pek yalancılar. Şununla bunda bir yağan yapılgan bir milletine tanışma yana bir kadar kıyım oldu. Çünkü o yüzünü göstermekte. Yağan yüzünü göstermekte. Şununla bu Xitoyni chet elliklar bilish asanga to'xtamaydi. Xitoy mutaxassislar var, olabilir. Ama puhra yoki orta seviyedeki adamlar, hatta bazı yüksek seviyedeki adamlar bilip yetmeydi. Fakat Xitoyning yükselişi bilan Xitoyni o'rganishga tirishayotgan samjatdan ko'p bo'lyapti hozir. Bugün Qumuzning ideyasi, Laozning ideyasidan boshlab bugungi Maoning asarlarigacha hammani o'qib chiqqandan keyin vay bu biz o'ylagan Xitoy emasga deb, ondan keyin ichki yuzini, yana bir yuzini asta tunishga boshlaydi. Bu başlanışı Uyg'ur davosiga foydali tarafi bor. Yani bu Uyg'urlarning qilgan ishi haqliga. Bu Xitoy aslında zalim haqlarga, bu haqlarning, bu Uyg'ur xalqining bek bo'zatdi. Uyg'ur xalqi bunga qarshi chiqdi. Hatta qurollik bilan qarshi chiqsa,
bo'g'daylik degan bir tushunchaga keldi. Ya'ni Uyg'urlar terrorist emas, o'zini qutqizgan jangchilar. Manda hukmlarni kelgusida yaratib qilish mumkin. Chunki Xitoy o'zining fazilatini ko'rsatadigan narsami chiq yo'q, ammo yaxshi tarafi bor ba'zi narsa. Ammo uningki yomonlik tarafi bilan Kommunist partiyaning yomonliklari butunlashib qolgan. Yani Kommunist partiya medeniyetin, kültürününki yamanlıklarını yığılagan. Bo'lmasa o'z vaqtida Mao Zedong degan bizning medeniyetimizda axlatlar ko'p. Bizningki maqsadimiz axlatni ayirib, gövher, cevher qismini alamiz deydi. Ama qarab baxsan, zalimlik, shu nima eskilik, yamanlık degan tarafni Komünist Parti'nin başvuruş kültürüyle birleştirildiğini görüyoruz. Bu yalnızla Uygur emas, bütün milletlerge ziyan veriyor. Hatta Xitay halkının özgüme ziyan veriyor. Bu Komünist Parti'nin, bu siyasi medeniyeti. Yani en eski neslerinin ünlü var. Xitay'ınki. Yaxşı fazilet kısmını, ügenliğini yok gördü. Ama onu İğiz'de der hakkını aldaş için işledi. Mesela deydi bizningki siyasi medeniyetimizde Doğu degan bir isim var dedi. Bu ahlak, erdem, nurgun bir managa keldi. Bu gapning o'zi shu, zalim bilan, kuch bilan, yomonlik bilan boshqurmaydigan, Doğu bilan boshquradigan, ya'ni erdem bilan boshquradigan, ahlak bilan boshquradigan. Bir düşüncemiz var, bizim siyasi medeniyetimiz maşınadaydı. Rastın qarasama, şu kadimki eserlerde muşlar yazıqlı. Ama Xitayning tarihi qarab bakıdığan bolsan, o padişahlıklar, sülaleler buna qığını yok. Qılamaydı. Arzu qılgan narsini əməliyyatda qıp oldu deb dunyoga to'ndirdi. İşlenmesem bizning nemiga qarab baqdaydi qadimgi eserler. To'g'ri yazıqlar, ama icraatda yok. Qılamadi çünkü ba'zilar qilishga turishdi. Ondan keyin voy Xitoyda dini bisim bakiya, dini dafsandichilik bakiya, inson huquqi dafsandichilik bakiya desa, ona narsa yo'q. İşlenmesem bizningki asas qonun qarab baq. Asas qonunning 36-maddesinde dini erkinlik bor. Haqlar qarşı rast bor. Voy biz xato deb qolibmiz. Nimishki bu g'arbliklar o'ylaydi desam, g'arbda qonun cho'qim ijro qilindi. Qonunga xilof eng cho'ng gunohdir. Chet elda. Tushunarmi? Xitoyda qonun boshqa bir yerda ish qilib, o'zi boshqa bir yerda ish qilib yurgan. Ya'ni yomonlikni qilib davom qilgan. Ammo ko'z tushishi qanday? Biz asonliq millatlarga nima berdik deydi? Otonomiya berdik deydi. İşlenmesenler bunun otonomiya kanun qaranı. O kanun qarasam, Türkistanlıklar özünün tili bilan, medeniyeti bilan, yaşarlaydiganlığını, dini itiqad erkinligini, milli kimlikni amanda qo'g'dab qoldiganligini, shu til edebiyotning taraqqiyatiga, ma'rif taraqqiyatiga mana. Ama hozir qarab baksan, milliyda u yo'q. Birleşken Devletler Teşkilatı İnsan Hakları Teşkilatı'nın Yüksek Komiserlerinin çıkaran doklatı var. Karabek'in doklatı. İnsan Hakları Teşkilatları var. Uların çıkaran doklatları var. Tetkikat merkezleri, o akıl ambarlarının çıkaran doklatlar var. Ular delil ispatıyla köz tuttu sana. Mesela bir lager nerede olsa lager'ın koordinat ismini mi, rakamını köz tutup, ismini berib, nadiligini berib, hamma nimani cho'ng kichik kamligini metre bilan so'zlab berib isbot. Ammo Xitoyda undan narsa yo'q. Bu yag'andan qilyapti. Bu undan narsa yo'q deb turib olsa, xuddi yag'andan qilgan odamni o'qitamagandek. Shuningla bu bo'lmaydi ekan-da. Hamda buni shu vaqt uzgan siri Xitoyni hamda asta-asta to'nib ketdi.
Xitayning to'lg'an siri, bo'libmi kommunist Xitoy hokimiyatini to'lg'an siri Xitoy davlatiningki ishi burunqidek oson to'xtamaydi. Ya'ni unchalik do'sti bo'lmaydi. Bu film 21 asrning eng qorong'u qirg'inchiligini fosh qiladi. Sharq Turkistonda tarix, madaniyat va kimlik, Uyg'ur xalqining necha ming yillik shonliq tarixi, mavjudlik belgisi, Xitoy hukumatining sistemlik yo'qotish siyosati ostida tamoman xitoylashtirilmoqda. Diasporadagi Uyg'urlarning to'zg'iga aylangan vatanga qaytish hikoyalari kishining yuragini yetishtirdi. Aerodromda atalmış samimiy qarshi olishlar amaliyotda har bir harakatni nazorat qilib turgan noma'lum sinalg'ular. Bir ziyoratchining degandek jamoat bexatarlik boshqarmasiga chaqirtildim. Biz siz to'g'riliq hammani bilamiz deyishdi. Qilin arxivni ichib, men to'g'riliq nurg'un narsalarni surat bilan ko'rsatdi va chet eldagi Uyg'urlarning faoliyatlari to'g'risida xabar berishingiz kerak dedi. Oilam to'g'riliq sog'an tahdidlar ularning so'zidan hech maxfiy emasdi deydi. 2013 yildan boshlangan qayta tarbiyalash siyosati 2017-2019 yillarda necha millionlagan Uyg'urlarni yutib ketdi. Mutaxassis Adrian Zenisning aytishicha, keyingi vaqtlarda bularning ko'pinchisi turmalarga ko'chirilgan. Bir guvohchining deyishicha, Uyg'urlar shunchalik qo'rqatdiki, lagerga tushib qolmaslik uchun qasddan pora berib, hatto o'zlarini turmalarga keskizatdi. Chunki turmada hayot qilish ehtimolligi bor edi. Ammo lagerga kirganlar deraksiz yo'qolib ketadi. Lagerlarda bir kunda o'lib ketganlarning soni oshkorlanmagan bo'lsa-mu, guvohchilarning aytishicha, ba'zi lagerlardan har kuni 10-15 jasad chiqarib tashlanadi. Qabristonliklar majburiy tuzilib etildi. Uyg'urlarning meyitlarini islomiy usulda dafn qilish ma'ni qilindi. Guvohchilarning biri bunday deydi: qabrlar yer ustiga betondan yasalgan, ulardan chiqayotgan puroqqa odam chidab tura olmaydi. Ba'zi yerlarda yo'shiron va oshkor holda jasadlarni ko'ydirish hodislari guvohliklar bilan oshkorlandi. Bu yo'qotish harakati bilan bir vaqtda faqat Qashqar Koni shahridagi 65 masjidning chiqilishidan saqlanib qolgan 10 masjid bo'lsa-mu, lekin ular do'kon va qavoxonalarga aylantirib o'tilgan. Ammo eng ichinishligi avlodlar orasidagi kimlik uzilishi. Uyg'urlarning kelajagi bo'lgan yosh avlodlarning beshiga kelgan dahshat texim ichinishlik. Uyg'ur bolalari yillab o'zlarining sinflarida yetib qolib, ota-onasidan ayirib etildi. Nurg'unlari yangidan o'zgartirilgan harbiy tuzumdagi yetimxonalarga yig'ilinib, Uyg'ur tilida so'zlashishdan ma'ni qilindi. Uyg'ur til va madaniyati butunlay amaldan qoldirildi. O'z ota-onasining chiroyini unutgan, o'z tilida bo'g'isi mo'nsi bilan so'zlashamaydigan, Xitoy madaniyati bilan mengs tushilgan bir avlod yetilyapti. Xitoy madaniyati eng muhim dars qilib belgilandi. Zamoniylashtirish degan nomda xitoylashtirish yurgizilyapti. Disney bog'chisida yasalgan soxta Qashqar Koni shahriga o'xshash shaharlar yasalib, sayohatchilarga ko'rgazma qilib berildi. Uyg'ur oilalar majburiy ko'chirib etildi. Ularning o'rniga Uyg'urcha bildigan Xitoylar milliy inoqlikning ulgusi sifatida joylashtirildi. 2023 yildan boshlab Xitoy hukumati texmi razil rejimiga ko'chdi. Yana bir tarafdan bir qism kishilarni chaqirib kelib, chegaradan chiqarib, Uyg'urlarning o'z qo'li bilan tashviqot videolarini tarqatib,
yaxshi bo'lib ketibdi degizish bilan xalqaro tanqidlarni bostirdi va qaymoqtirdi. Xalqarалық inson haqlari tashkilotlari va bir qism davlatlar bu zulmni irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilgan bo'lsa-mu, kuchli iqtisodiy manfaatlar sababidan ko'plagan davlatlar amaliy harakatlarga o'tishdan bosh tortmoqda. Eng qo'rqinchlisi Xitoy hukumati borganlardan egilagan uchur orqali hamda diasporadagi Uyg'urlar bo'libmi yosh avlodlarga yuzlanmoqda. Xitoy diasporadagi Uyg'urlar buningdan keyingi harakat uchun xaritlashtirilmoqda. Mutaxassis Erkin Akram apandining tahlilicha Xitoy chet eldagi Uyg'ur yoshlarini eng xatarli tahdid deb qaraydi. Chunki ular o'qimishliq, ko'p til bildi va bugungi dunyo bilan zich bog'langan. Ular mustaqillik harakatlarini kelgusida texnik kuchlandira oladi. Sofiya Richardson xonimning bildirishicha, Xitoyning diasporadagi Uyg'urlarga yordam qilayotgandek harakatlari amaliyotda kontrol va nazorat bilan chambarchas bog'langan. Sharq Turkistonda sukut, qo'rqinch va bir-biriga ishonmaslik Uyg'urlarning kundalik turmushiga singib ketgan. Bir Uyg'urning guvohligi chorasizlik bilan shundoq deydi. Sharq Turkistonda sukut, qo'rqinch va bir-biriga ishonmaslik Uyg'urlarning kundalik turmushiga singib ketgan. Bir Uyg'ur guvohchi chorasizlik bilan shundoq deydi. Uyg'urlar bir-birining yo'qolib ketishi to'g'risida so'zlashishdan qo'rqadi. Qo'shningizning bolasi tutilgan bo'lsa-mu, hech nima so'ray olmaysiz. Hamroyingiz tarbiyalash lagerida o'lganligini bilsingizmi, jim turishdan boshqa amolingiz yo'q. Hamma odam o'zini, o'z farzandlarini qutqizish uchun rost yoki yolg'ondan sarang bo'lib yashaydi. Bu hujjatli film dunyoga ogohlantirish berdi. Xitoyning chegarani shaklan echib etishi yeni bir tashviqot o'yini xolos. Buni Taylanddan qaytarilgan Uyg'urlarning o'xshash shaklda sahnalashtirilgan kutib olishidan texim aniq ko'rdik. Bu oldimizdagi vaqtning oz qolganligini ko'rsatdi. 2025-yili bir xalqning tili, madaniyati va ro'yi sukutda bo'g'ilmoqda. Jazo lagerlarining simliq tomdir orqasida bir butun millatning yiltisi quritilmoqda. İnsaniyat bunun sükut kılamdı. Biz sükut kılamdık. Bu hayatның kıymeti, erkinlik ve adalet doğrusundaki hamam bir gün sorulduğun sual. Özümüzün uruk tıqqanları ve halkı bizning ko'z oldimizda yo'qotilib